Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz. Bizga hozir Dehqon o'zidan bitta Nexia 3imiz keldi. Ma'lumotni сразу aytib o'tib ketamiz, akalar. Mashinamiz 2020-yil, to'rtta baloni yangi, 125 ming yurgan, avtomat коробка Nexia 3, akalar. Краска si bitta mana shu крыло ustida yuzaki bor ekan, qolgan joyi top toza, akalar. Mashinani ko'ryapsizlar, mashina tiniq holatda turibdi, akalar. Salonlarida ham ko'ryapsizlar, akalar. 125 ming yurgan, monitor, hamma narsasi bor, akalar. Saloni ham tiniq turibdi. Mashinamiz eng qizig'i полный шумка qilingan, akalar. To'rtta baloni yangi holatda, akalar. Xo'p, hujjatga keladigan bo'lsak, hujjat, akalar, sizlar xohlagan oldi sotdi desang oldi sotdi, генеральный desang генеральный, любой hujjat bo'ladi, akalar. Puliga keladigan bo'lsak, akalar, pulini 7300 dollar bo'lsa beraveramiz deyishyapti, akalar. Bemalol olib foydalanib qolsalaring bo'laveradi, akalar. Instagram kanallarimizda ustida Telegram kanallarimiz qo'yilgan. Ustiga bitta bossalaring, to'g'ri Telegram kanaliga o'tasizlar. Telegram kanallariga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilib olsalaring bo'laveradi. 2020, avtomat коробка Nexia 3, 125 ming yurgan, поколение metangazlarigacha bor. 7300 dollar, akalar. Генеральный ham bo'ladi. Nexia 3 olaman degan akalarga bu videoni tashlab qo'yamiz. Bitta bitta like, komment yozib qo'yasizlar, akalar. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.